Assalomu alaykum barchaga. Ramazon oyingiz muborak bo'lsin. Kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, podpisatsiya bo'lib, qo'ng'iroq tugmachasini bosib, like bosishni unutmang. Bugungi taom nomamizda juda ham mazali sho'rva, shokoladli banan va brauni va patir tayyorlashni o'rganamiz. Judayam mazali bo'lib chiqadi. Bir-biridan albatta tayyorlab ko'rishingizni tavsiya qilaman. Birinchi bo'lib sho'ramizga qo'shimsani va suvimizni solib, qopqog'ini yopib, ko'piklari chiqquncha qaynatib olamiz. Ko'piklar aralashib ketmasligi kerak, qarab turasizlar. Bu orada patrimiz uchun xamir qorib olamiz. Bir kosa suv, bir choy qoshiq tuz, bir chimdim durosh va keragicha un kerak bo'ladi. Yumshoq o'rtacha yumshoqlikdagi xamir bo'lguncha un solishimiz kerak bo'ladi. Mana xamirimiz tayyor bo'ldi. Endi buni tindirishga olib qo'yamiz va bu orada ko'rib turganingizdek sho'rvamizni ko'piklari chiqdi. Bularni to'liq olishimiz kerak bo'ladi. Shunda sho'rvamizni rangi chiroyli bo'lib chiqadi, tiniq bo'lib. Ko'piklarni to'liq olib bo'lgach, 2 dona piyoz, 2 dona sabzi, 2 dona shalg'om va 4 dona kartoshka solib, tabga ko'ra tuzlarini to'g'rilab olamiz va o'rtacha olovda past qaynatib 1,5-2 soatcha qaynatib pishirib olishimiz kerak bo'ladi. Qopqog'ini to'liq yopmasdan pishiramiz. Endi shirinligimizni tayyorlashga o'tamiz. Shokoladli banan va brauni uchun bizga 3 dona tuxum kerak bo'ladi. Tuxumlarimizni chaqib olamiz va 1,5 stakan, ya'ni 300 gram shakar kerak bo'ladi. Stakanlari mo'lchovi 250 ml. 1,5 stakan suv solamiz. 200 ml o'simlik yog'i solamiz va venchik yordamida hammasi bir xil massaga kelguncha aralashtirib olamiz. 3 osh qoshiq to'la-to'la kakao solamiz. Kakaolar ham to'liq aralashib ketguncha aralashtirib olamiz. Mana yaxshi aralashtirib oldik. Endi xuddi shu tayyorlagan massamizdan 1 stakan boshqa idishga olib qo'yamiz. 1 stakan degani bu 2 cho'mich degani. Shuni chetga olib qo'ydim va qolgan massamizga 2 stakan un solishimiz kerak bo'ladi. Elakdan o'tkazib solishimiz shart. 1 osh qoshiq razrxlitsil solib, venchik yordamida unlar yaxshi aralashib ketguncha aralashtirib olamiz. Mana xamirimiz shunaqa quyosh yo'lida bo'ladi. Endi qolib bizani shunaqa falga o'rab olgan bo'lishimiz kerak. 27 sm diametrli qolib, qolibim 2 qavat falga o'rab oldim. Falga o'ramasa agar tagidan chiqib ketishi mumkin. Agar unaqa qolib pili bo'lmasa, panisni tagini yog'lab, unlab pishirsangiz ham bo'ladi. 180 gradusli duxovkada pishirib olamiz. 25-20 daqiqachada pishib chiqdi. Maniki hammada har xil vaqt ketadi. Chetga olib qo'ygan massamizga 100 ml sut solib, gazga qo'yib, qaynatib olishimiz kerak bo'ladi. Bu ustiga krem uchun ishlatiladi. Mana qaynab chiqdi. Endi buni chetga olib sovutamiz. Endi patrimizni xamirini yoyishtirib boshlaymiz. Xamirini yuqa qilib yoyishingiz kerak bo'ladi patir uchun. Mana xamirimiz shunaqa yuqalikda yoyib oldik. Endi bunga orasiga surish uchun 200 gram sariyog' va 50 gram o'simlik yog'idan foydalandim, eritib olib, orasiga shunaqa surib chiqdim.
va rulet shaklida xuddi somsaga o'ragandek o'rab olamiz. Mana o'rab oldik, endi patir shakliga keltirib olamiz. Buni 20 daqiqacha tindirishga olib qo'yamiz bo'rada. Brownie biskvitimiz pishib chiqdi. Qolganlardan bo'shatib olib, chetlarini qoliplardan bo'shatib olamiz. Mana shunaqa ko'rib turganingizda juda ham sochni yengil biskvit bo'lib chiqadi. Endi buni yuqorib chiqamiz va yarim stakan sut bilan пропитка qilishimizga kerak bo'ladi. Sutimizni oldindan qaynatib sovutilgan sut. Endi o'zingizga kerakli shakllarda kesib olishingiz kerak bo'ladi. Bo'rada patirimizni ham yoyib, qizdirilgan duxovkaga pishirib olishimiz kerak bo'ladi. Shunaqa ustiga non parolib chiqishimiz kerak. Oldindan qizdirilgan 250 darajali duxovkada tillarangga kirguncha pishirib olamiz. Endi krem uchun bananni maydalab to'g'rab olishimiz kerak bo'ladi. Bananni iloji boricha mayda qilib to'g'rab olishimiz kerak. Mana maydalab oldik pichoq yordamida. Endi buni tayyorlab olingan oldindan sovutilgan shokoladni kremimizga solib aralashtirib yuborishimiz kerak bo'ladi. Va shokoladni biskvitimizni ustiga to'qib hamma yoqiga bir xil taqsimlab olamiz. Mana shokoladni banan va brownie tortimiz tayyor bo'ldi. Juda ham mazali bo'lib chiqadi. Juda ham sochli bo'ladi. Albatta tayyorlab ko'rishingizni tavsiya qilaman. Og'iz terib ketadigan bo'lib chiqadi. Churamiz ham borida pishib chiqdi. Juda ham mazali ranglari chiroyli bo'lib chiqadi. Patirlarimiz ham tayyor bo'ldi. Yoniga o'zingiz xohlagan salat bilan dasturxonga tortsangiz bo'ladi. Men yengil karamdan salat qildim. Bugungi iftorlik dasturxonimiz tayyor bo'ldi. Albatta tayyorlab ko'rishingizni tavsiya qilaman. Kelgusi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'linglar.